Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, hurmatli usta aka-ukalarimiz. Mana bugun bizlar pishloq ishlab chiqarilgan sexga muzlatgich ombor qurib berdik. Muzlatgich omborga общий $5300 xarajat ketdi. Bu muzlatgich omborga biz 7 HP'lik BR muzlatgich agregatini o'rnatib berdik. Mana ko'rishingiz mumkin, kondensatori FN70 bo'ldi, ispariteli DJ40. Mana bu holatdagi agregat usulini variantdagi agregat bo'ldi. Mana bu muzlatgich omborning miyasi, bu yerdan muzlatgich omborni boshqarsa bo'ladi. Bu akamiz mana shunaqa pishloq saqlash uchun muzlatgich ombor qurdilar. Ana shu muzlatgichimizning hajmi 60 kublik xolodilnik kamera. Bu yerga bizlar penopolistirol sertish panellaridan o'rnatganmiz. Eshigi penopolidan 1:2 xolodilnik eshik. Mana ko'rishingiz mumkin, ichkariga bu o'zi xolodilnik kamera ikki qismga bo'lingan. Bittasi minusovoy, qolgan joyi plyusovoy. Mana minusovoy xolodilnik omborga DJ40 ispariteli qo'yilgan. Klimat Center jamoasi O'zbekiston bo'lib mana shunaqa minusovoy, plyusovoy xolodilnik ombor qurib beradi. Murojaat uchun pastga nomer qoldiramiz. Hammaga rahmat.